Erkeklar uchun ikkinchi ayol nikoh bilan olish rohatmi yoki zino yo'li rohatmi? Bugun shu haqda suhbatlashamiz. Ya'ni biz ayollar chuqurroq o'yladigan bo'lsak va shaytoniy hirsga berilgan holatda fikrlaydigan bo'lsak, albatta zino yo'li erkaklar uchun tinch va qulay. Nega deysizmi? Sababi u ayol uchun oila qurib beray, ya'ni uy olib beray demaydi. Undan qolgan farzandlariga otalik qilay demaydi. Uning ko'ngliga qaray demaydi. Butun umr bog'lanib qolmaydi. Har kuni 8 soatdan ishlagan inson 16 soatga 2 barobar qilib ishlashini, o'z ishlarini ko'paytirmaydi va ota-onasini qoshqovog'iga qarshiligiga qaramaydi. Bundan tashqari uydagi axloqiyolini, qovoqlariga, tumshuqlariga, ming'ir-ming'irlarini hattoki ko'tarishga majbur bo'lmaydi. Albatta, bu yo'l faqatgina zino bilan yarilishadi. Endi siz bilan biz fikrlab ko'raylikchi. Solihalarim. Ya'ni ikkinchi ahli ayol olishlik o'ziga yarasha mas'uliyati juda ham yuqori darajada turar ekan, to'g'rimi? Demak, biz o'ylashimiz kerakki, ikkinchi ayol deganda erkak kishi faqat o'zining rohati, o'zining nafsoniyati yo'lida nikoh qurmayotgan ekan degan ta'sirotda to'xtasak bo'ladi. Sababi ahli ayolni o'zi uchun halollab olgandan so'ng, boshida aytganimdek, oila, uy, joy, farzandi bo'lsa, unga otalik qiladi. Hamma kami ko'sti, hamma-hammasi ota-onasiga qarshi chiqqanlarga hamma-hammasiga chet edi, mahalla ko'y va qolaversa uyda o'tirgan birinchi ahli ayoli, hattoki farzandlari hamma-hammasiga bardosh beradi va chidaydi. Eng achinarlisi nimada bilasizmi? Eng achinarlisi ayni bu zamon paytida zinokor yo'ldan yurgan erkaklar, solihlarga hech qanday tosh otilmaydi. Ular hattoki ochiqdan ochiq yura oladi. Hatto istasa Dubayga olib ketishi, istasa boshqa mamlakatga olib ketishi mumkin. Lekin ularga hech kim hech qanday tosh otmaydi. Ammo halollab, Allohdan qo'rqaman, Allohning buyrug'iga qarshi chiqa olmayman. Oxiratimdan qo'rqaman. Alloh uchun uylanmoqchiman, savob olmoqchiman degan insonlar esa juda katta tosh bo'ron ortida qoladi. Bundan chiqdi solihalarim, erkaklarni ham to'g'ri tushuna bilishimiz kerak. Mana shunday. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.